Hop, nima ekan bu ish, qani? Hozir oldimizimdan eshitib olayman, gapingiz sizdan eshitdim. 2018-yilda bularga Pridonyerka iqtisodiy zonasidan bino berilgan. Maqsad tut bargidan choy ishlab chiqarish va 50 ta yangi ish o'rni yaratish. Va shuni evaziga 2 million dollar investitsiya kiritish majburiyatini yuklash. Endi bular o'sha 1 yil davomida bajarmayapti. Keyin o'sha Rizvon erkin iqtisodiy zonasi sudga chiqyapti. Shartnoma majburiyatlarini bajarmadi, investitsiya majburiyatlarini. Shu sababli deyapti. Shartnoma bekor qil va yerni davlat zakirasiga qaytaradigan talab qo'yadi. Endi sudlar ko'rib chiqyapti. Birinchi instansiya apellyatsiya kassatsiya talabni kuchda qoldiryapti. Talab qanoatlantiryapti. Keyinchalik ular 23 dekabr oyida bizga takroriy kassatsiyaga ariza beryapti protest kiritish bo'yicha. Polvonov 23 dekabr 2022 yilda rad qilyapti. Asosiy arizasini bering. Holat shunaqa. Endi marhamat, mana endi Vaktör aka bu yerda hozir aytilayotgan ma'lumotlar aytildi. Jinoyat ishida shu shunday ma'lumotlar bor. Aslida umuman teskarisi. Jinoyat ish emas, iqtisodiy ish, uzr. Iqtisodiy ishda umuman teskarisi. Bu 2018-yilda prezidentimiz Buxoroga tashrif buyurganlarida 16-17 fevral kunlari. Demak, viloyatning barcha joylarida bo'ldilar. Shu bilan birgalikda demak, Rizvonda bo'lib, o'sha yerda eski qirov zavodining binolari bor, o'sha joyda yangi bir korxona tashkil qilib tut bargidan choy ishlab chiqarish masalasida o'sha aytgan edi. Aynan mana shu masalani bularga yuklatishgan. O'sha yerda dastlabki o'sha demak aylama oborotdan 8 milliard deb ko'tarish to'g'risida aytilgan. Shu korxona tashkil etilyapti. Bular 18 milliardgacha o'sha yerda daromadni kiritayapti. 18 milliardlik mulkni kiritayapti. Shu bilan birgalikda Xitoydan investorni chaqiryapti. Investor investitsiya kiritayapti, 1 million dollarga kiritayapti. Ana endi hozir bu kishi aytdilar, erkin iqtisodiy zona, rizoniki deb. Erkin iqtisodiy zona keyin tashkil etilgan. Shunga qadar hokimiyat o'zini balansida bo'lgan mulkni Melburga beradi va bu ishni tashkil qiladi. Tashkil qilgandan keyin erkin iqtisodiy zona hududida tushgandan keyin shartnoma qilinadi va shu shartnomasi bular ishni olib boradi. Ishni olib borish jarayonida o'sha muhtaram prezidentimizning aytgan topshiriqlari to'g'ri ravishda bajariladi. Bu ish o'rni yaratish, shu bilan birgalikda o'sha ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish. Ish o'rni u yerda 42 ta odam soni to'g'risida gapiriladi. 42 ta ish o'rni so'raladi. Hozir 368 ta ish o'rni yaratilgan Baxtiyor aka deydi. 42 ta joy so'ralgan, 368 ta ish o'rni yaratilgan. Choy ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Qo'shimchasiga ipak qurtini o'sha yerda navlarni yaratish, urishitish bu yo'lni ham amalga yo'lga qo'yishadi. Lekin taxminan 3 milliardlik ipak qurtini ham bular unishtirishini qiladi. Va bularni hozir mulk ham ketyapti. Taxminan 15 milliarddan oshib, o'sha joyga qilgan ishlar ham ketyapti. Butun ishlab chiqarishini ham izdan chiqaryapti. Hozir investitsiya kiritgan deyapsiz. Investitsiya 1 million dollar kiritgan. Aka u natsionalizatsiya qilish ham mumkin emas. Hozir hamma shartnomalarni bekor qilib, erkin iqtisodiyona uni o'ziga olyapti. Xitoy investorlar tashlab ketib, hozir u yoqdan telefon qilib yotdi. Nima bo'ldi bizning ishimiz? Biz investitsiya kiritganmiz yo'q deyapti. Mumkin emas narsalar hammasi qilinyapti. Keyin agar Baxtiyor aka ruxsat bersangiz, men bitta narsani ko'rsatib berdi. O'sha tut bargidan prezident topshirig'i bilan bu protokollari bor, mana shu xabaringiz ham bo'lsa kerak, tut bargidan choy degan gaplarni. Mana o'zi tut bargidan bizga eksport ham qilyapti. Taxminan u yerda hozir bir 5000 tonna chiqarib ko'rsin, qanday qilib bular ana shu tut bargidan choy bular hammasi. Hozirgacha ishlayaptimi buni? To'xtatib qo'ydi mana shu bilan. Ular yoki raiderskiy qilib qolyapti-da orqasida kimga o'tkazilyapti bu? Bu anaqa shunday o'tkazgan o'sha serini chiqarilyaptimi? Ha, serinaga bu. Mana bunday zonani Bu qaysi? Ochiq. Qilib mana ana choy qilingan, ana shuna qilib har xil navida, bular ham har xil nav aka. Mana bular hammasi eksport qilinyapti. Bular 1 yilga necha milliard 5 milliardlik nima qilib eksport qilyapti? Qayerga? Xitoyga. Turistlar ham bo'lyapti. Ichki bozordan turizmga kelganga turistlar bo'ladi. Buni o'rganib ko'rdik, hammasi noto'g'ri bo'lganda, oldin ekonomik zonadan oldingi bo'lgan holat hammasini teskari bo'lyapti. Shunga buni birinchi sud olib qaror qabul qilgan, to'g'ri qaror qildi. Keyinchalik shu sabablar bilan noma'lum sabablar bilan teskarisiga bo'lib ketdi hammasi.
O zaman yine de 368 odam köşeye kaldı. Bu iş böylece haması bu tıkıldan tortup oldular. Bu joylarım davdalı bölüp duruptu. Lekin hazır bu kadar ertegi verse ertegi işini boşaydı yani. Ama mutakasları boru. Hıhtoyunu çakırdı. Hıhtoy sonra bitiripti. Bunlar hazır sizler joyda nima asos qo'yasizlar? Nol qiymatda. Nol xaritada. Nol qiymatda hokimiyat beribdi. Ana akt bor. Aktni bering. Hozirgi yuzdagi akt. Investitsiya majburiyatlari yozildi. Mana. Mana Melburga beryapti. Lekin investitsiya majburiyatlari to'liq bajarilmagan. Bajarilgan. Bo'l bajarilgan. To'liq bajarilgan. Bajarilgan 100%. Bajarilgan. Hozir bitta joyni aytaman hozir. Bitta muddatlari bor-da. Savol Jo'xangirovich har kvartal bo'yicha bo'lib bergan. 2018 yil 30 yildan 2019 yil 3 kvartalgacha. Ularga endi ana deraza hujjatlari bo'yicha yechim iqtisodiy zona 3 yil imkoniyatiga. 2022 yilda chiqardi-da. Shartnoma majburiyati bajarib bo'lingandan keyin 3 yildan keyin chiqardi. Endi bular majburiyati bor-da. Shartnoma bo'yicha har kvartalda bajarilgan ishlarni hisobotini yechim iqtisodiy zonaga topshirish kerak bo'lgan. Bular narsalar qilinmagan-da. Muzatlarda bacarım var. Ular kastan olmayıptı. Ular maksadı bir şey yok. Reydiriz kitlim olsun. Boşa gelmiyor. Yok ama ahçı. Eşe reydiriz. Yok ya yıkanım zoruna orkası. Yani adamları var. Amaldorlar. Kullikler var da. Yakışa bunu işte çakırası da. Buna ki bana tuman kemisesi. Bacarılgenlik diyorsan karol. İnvestisyon şartları bacarılgenlik diyorsan. Arizelerinde hamman arsanı illa bakıyorsunuz. Hamasını illa bakıyorsunuz.